Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Bugun skrutka mavzusida ozgina gapirmoqchimiz. Bu skrutkada ko'p joylarda, ko'p uylardagi eng nozik nuqtalardan biri bu. Xuddi shu skrutka bilan izolentag'ab ketiladi. O'zimiz ham shu nima bilan qilganmiz. Endi hozirgi kunga kelib ularda salbiy oqibatlar olib kelishini tushunib, bilib, endi buni yechim qilyapmiz. Bu oldindan bor yechim, hech qo'ylab topilmagan. Apresovka deyilsa, buni hozir bittasini qilib ko'rsatib beraman. Hop, kabelimiz kabel. Bunda kabel qiziganda, boshqa qilganda qanday skrutka bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday orqaga qaytadi qizigan holatda. Shu sekin-sekin vaqtlar davomida nagruska ostida sekin-sekin skrutka orqaga qaytgan holatda keyin slabiy kontaktlar mana shu yerdan kelib chiqadi. Slabiy kontakt o'zining kabelini yonishidan boshlanib, uyga o't qo'yishi ham hech narsa emas. 2025-yil Favqulodda vaziyatlar vazirligini statistikasiga ko'ra 35% dan 42% ga davr yong'inlar elektr jihozlari, elektr simlarining nosozligi oqibatida kelib chiqar ekan. Xudo xolasa bularning sababini qilsa, Alloh taolo barakasini bersa, mana bu yerda qizilsa, boshqa qilib asosan kabelni qizimasligi uchun buni maksimal nagruskasini to'g'ri tanlash kerak. Xudo xolasa buni qizimaydi, keyin orqaga skrutka qaytmaydi. Bu yerda 2,5 simni har bitta xonaga alohida olib kiramiz. Buni o'zini hisob kitobi bor. Har bitta xonaga 2,5 simni olib kirish maqsadi 20 amperga davr ko'taradi deydi, lekin unga hozir ko'tarishiga anchagina qizib ishlayapti bu kabellar 20 amperga. Shuning uchun 16 amper biz teng yarmini rasxodga qo'yamiz, ya'ni zapasda. U xudo xolasa simni ishlash faoliyatini uzoqroq qiladi, davomiyligini, chunki yarimdan oshiqroq zapas bor va yana sim qancha sovuq holatda ishlasa, ya'ni maksimal mощностьda ishlasa, qizibroq ishlaydi, lekin sal o'zidan yarim, 3 amper holatida ishlasa, xarosli holat oladi, keyin qizish bo'lmaydi. Qani fizikada qonun bor, qizigan narsada, alyumin mislarda qiziganda qarshiga o'tib ketadi, to'k o'tish qiyin bo'lib ketadi. Shuni rasxodga ham aqlli uchuvchilar buni yaxshi hisoblaydi. Shu bunga o'zini zapasning xotini yaxshi tashlaganda rasxodingizga ham farqi bo'ladi, keyinchalik xudo xolasa bunaqa ko'ngilsiz hodisalar yuz bermaydi. Salomat bo'lasizlar.